O'zbekiston rasmiylari 2015-yilning 16-oktyabr kuni hibsga olingan huquq himoyachisi O'ktam Pardayevni darhol ozod etishi va unga nisbatan jinoyat ishini to'xtatishi kerak deyiladi. Juma kuni Human Rights Watch, Markaziy Osiyoda Inson huquqlari uyushmasi, Inson huquqlari uchun xalqaro sheriklik tashkiloti hamda Norvegiya Helsinki qo'mitasi nomidan e'lon qilingan bayonotda. Jizzaxlik 37 yoshli huquq faoli 16-oktyabr kuni ta'magirlik va poraxo'rlik ayblovlari bilan hibsga olingan edi. Uning hamkasblari bu ayblovlarni Pardayevning huquq himoyachisi vazifasidagi faoliyati bilan bog'liq uydirma deya atamoqda. 27 noyabr kungi murojaat mualliflaridan biri Human Rights Watch xalqaro tashkilotining Markaziy Osiyo bo'yicha tadqiqotchisi Stiv Sverdlov Ozodlik bilan suhbatda O'zbekiston hukumatiga o'zbek tilida murojaat qilib, hamkasbining ozod etilishini so'radi. O'ktam Pardayev juda taniqli inson huquqlari himoyachisi Bizakdan va biz O'ktam Pardayev bilan 4 yil ishlaganmiz. Birinchidan O'zbekistonda vaziyat inson huquqlari uchun juda qiyin va biz O'ktam Pardayev bilan juda yaxshi tanishmiz va biz uning ishini juda hurmat qilamiz. Men O'zbekistonning hukumatini O'ktam Pardayevni ozod etishga chaqiraman. Human Rights Watch vakili Pardayevga qo'yilayotgan ayblovlar O'zbekiston rasmiylari faollariga nisbatan ilgari suradigan odatiy ayblovlardan farq qilmasligi, bu ish boshdanoq soxta ekanini ko'rsatishi va faolning taqdiri borasida xavotirlarga asos bo'lishini aytadi. When O'ktam Pardayev was arrested, he was held incommunicado. That means his basic fundamental rights. O'ktam Pardayevni hibsga olishgandan keyin uni bir necha kun davomida tashqi dunyo bilan aloqadan uzib qo'yishdi. Ya'ni O'zbekiston protsessual kodeksida belgilangan fundamental huquqlari buzildi. Uning o'z oila a'zolari bilan gaplashishi, advokat bilan uchrashishiga ruxsat berilmadi. Bu juda qo'pol qonunbuzarlikdir. Bu O'zbekiston hukumati mazkur ishni qanday olib borayotganini ko'rsatadi. Shu sababdan biz nafaqat O'ktam Pardayevning uzoq vaqt davomida huquq himoyasi bilan shug'ullangani bois unga nisbatan qo'yilayotgan uydirma ayblovlar, balki uning taqdiri, xususan uning qiynoqqa solinishi mumkinligidan xavotirdamiz, deydi Sverdlov. Uning yana aytishicha, Pardayev hibsga olinishidan avval va keyin o'zi va yaqinlariga nisbatan ta'qib-tazyiqlar kuchaygan ham O'zbekiston hukumati odatda bu kabi soxta ishlarda qo'llaydigan usullarni ishga solayotganidan darakdir. Human Rights Watch tashkiloti vakili Pardayevning qamoqqa olinishi uning uzoq yillar davomida olib borgan faoliyati bilan bog'liqligiga shubha qilmasligini aytar ekan, uning joriy yilgi paxta mavsumida O'zbekistonda majburiy mehnat muammosini faol yoritgani hokimiyat vakillarini ayniqsa g'azablantirgan ko'rinadi, deya davom etadi. For many years he was a voice against corruption. He was one of those people who was not afraid to talk about. U ko'p yillardan beri korrupsiyaga qarshi ochiq gapirib keldi. U Jizzax shahri yoki viloyati ko'lamidagi hokimiyat tizimidagi korrupsiya haqida qo'rqmasdan gapirib kelgan faollardan biridir. U oddiy odamlarga turli muammolarni hal etishda yordamini ayamagan. Ularni sudda himoya qilgan. 37 yoshli O'ktam Pardayev O'zbekistondagi eng yosh inson huquqlari himoyachisi hamdir. So'nggi oylarda u kattalarning, ba'zan hatto bolalarning paxta terishga majburlangani bilan bog'liq holatlarni aniqlab, hujjatlashtirish bilan shug'ullandi. Xalqaro mehnat tashkiloti, Jahon banki vakillari va boshqa diplomatlar bilan muntazam uchrashib turdi. O'zbekistonda hukumat hamon majburiy mehnatdan foydalanishini har qanday erkin fuqaro ochiq ayta olishi kerak. Aftidan hokimiyat vakillarini O'ktam Pardayevning ana shu faoliyati qattiq g'azablantirgan, deydi Stiv Sverdlov. O'zbekistonda ko'plab huquq faollari, jurnalist va muxolifatchilar qamoqqa tashlangan. Ular orasida Muhammad Bekjon, Yusuf Ro'zimurodov, Samandar Qo'qonov, Solijon Abdurahmonov, Azam Farmonov, Dilmurod Saidov, Azam Turg'unov kabi jurnalist va huquq himoyachilarini tilga olish mumkin. Aksariyatining salomatligi og'irlashganiga qaramay, bunday mahbuslarning ko'pchiligiga jazo muddati tugashi arafasida uydirma ayblar bilan yangi muddat qo'shib berilishi odatiy holga aylangan. Bundan tashqari O'zbekiston qamoqxonalarida mahbuslarga nisbatan qiynoq qo'llanishi va boshqa noinsoniy munosabat ko'rsatilishi inson huquqlari tashkilotlari va g'arb mamlakatlari tomonidan yillardan beri qoralab kelinadi.